Zavqindaga bilamizki, Mirzo Ulug'bekning shogirdlari juda ko'p bo'lgan va ular orasida eng sevimlisi, eng mehr qo'ygani albatta Ali Qushchi bo'lgan. Uni farzandi Arjumandim deb erkalatishining sababi ham aynan shunda. Ali Qushchi Mirzo Ulug'bek merosini qay darajada davom ettira oldi? Ali Qushchi bu o'z zamonasining Ptolemey deb ham bekorga nom olmagan. Bilamiz Mirzo Ulug'bek vafotidan, Fojiali vafotidan keyin demak Mirzo Ulug'bek madrasasidagi ishlarni tashkil etish, observatoriyalarda tadqiqotlarni davom ettirish bu hammasi demak Ali Qushchining zimmasiga tushgan. U Mirzo Ulug'bek ilmiy ishlarining davomchisi davom etgan va buni to'laqonli bajara olgan o'z xalqiga, o'z vataniga juda yetarli darajada yetkazib bera olgan. Bu observatoriyani va Mirzo Ulug'bek madrasasini ishlarini davom ettirib, bir qancha shogirdlar ilmiy ishlar davom ettirgan va o'sha orada o'sha Mirzo Ulug'bek madrasasining da tahsil olgan Sulton Abu Said taxtiga kelgandan keyin observatoriya ishiga ko'proq sarmoya ajratadi va bu yerda yana ilmiy ishlar ancha juda yaxshi amalga oshiriladi. Keyinchalik 1472-yilda Ali Qushchi demak Turkiyaga borishga qaror qiladi va bir qancha anavlarda yuklangan kitoblar, maqollar eng asosiysi Mirzo Ulug'bekning Shazij-i Jadidi Ko'ragoniy asaridan bir nechta nusxalarini olib Turkiyaga yo'l oladi. Mirzo Ulug'bek merosining Yevropaga ta'siri qay darajada bo'lgan? Ya'ni Mirzo Ulug'bek qurgan rasadxona, u olib borgan tadqiqotlar butun Yevropada astronomiya ilmiga qay darajada ta'sir o'tkaza olgan? Demak, bilasiz, o'sha paytlarda Yevropada geografik jamiyatida juda katta o'zgarishlar bo'lgan. Bilasiz, osmonda yulduzlarning joylashishiga qarab, o'sha yerda okeanlarda yoki shaharlarni joylashishlarini topishdi. Demak, yulduzlarning aniq koordinatalari bilish kerak bo'lgan va bu yerda o'sha Zichi Jadidi Ko'ragoniy juda qo'l kelgan. Bilasiz, Ptolemey 2-asrda o'zining Almagest asarida 1022 yulduzni koordinatalarini keltirgan o'sha Zichni yaratadi. Lekin buni 13 asrdan keyin Mirzo Ulug'bek xatolarini topadi va u yerda xatolik nimadan bo'ladi? Mirzo Ulug'bek o'sha pretsision harakat doimiysini juda katta aniqlik bilan aniqlaydi va har bitta yulduzni koordinatasini yangilab chiqadi va bu yerda Samarqandda 990 ta yulduzni kuzatadi, shundan 26 ta Samarqandni kuzatish imkoni bo'lmaydi. Aynan mana shu observatoriyada u izlanishlarni olib boradi. Qolgan 26 tasini u o'sha as-Sufiy nusdan jadididan olib shu koordinatalarni Samarqand koordinatalariga moslab bu jadvalni yangilab chiqadi. Ali Qushchining o'z zamonasining Ptolemey deb atalishiga ham sabab u bir necha marta Turkiyada bir necha ma'ruzalarda aynan Ptolemey yo'l qo'ygan kamchiliklar bo'yicha ma'ruzalar qilgan. Shu uchun ham u o'z zamonasining Ptolemey deb atalgan. Aynan Ulug'bek Zijini Yevropaga ta'siri qay darajada? Masalan, u qaysi jihatlar bilan Yevropadagi qanday kashfiyotlarning kashf etilishiga, qaysi jarayonlarning yana jadallashishiga sabab bo'ldi? Juda yaxshi savol berdingiz. Boya to'xtalib o'tgandik, birinchidan geografik jamiyatlarda katta o'zgarishlar bo'ldi va ikkinchidan o'sha mashhur Oxford universitetlarida o'sha Jon Grivs tomonidan uni lotin tiliga tarjima qilinib, uni o'sha universitetlarda darslik sifatida o'tilishida va o'sha astronomiya fanining rivojlanishiga juda katta turtki bo'ldi desak bo'ladi. Va keyinchalik o'sha Ali Qushchi tomonidan bu Mirzo Ulug'bek ishlarining nusxalari ko'paytirilishi va tarqalishi natijasida o'sha 16-asrda Kopernikning o'sha dunyo tuzilishida to'g'risidagi geosentrik nazariyasining paydo bo'lishiga ham turtki bo'lgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Boburiylar sulolasidan bo'lgan shahzodalar ham Mirzo Ulug'bek rasadxonasiga qiziqish bildirib, alohida olimlarini Samarqandga yuborib, Hindistonda ham xuddi shunday rasadxona qurishga topshiriq bergan ekan. Juda to'g'ri aytdingiz. Bu manbalardan ma'lumki, o'sha Boburiylar saltanatining
davomchilaridan o'sha Muhammad Shoh davrida o'shaning topshirig'i bilan Hind arbobi va ilm arbobi o'sha Jay Singh Samarqandga yuboriladi va Ulug'bek observatoriyasini, Ulug'bek madrasasi olib borilayotgan izlanishlarni o'rganib, unga Ziji Muhammad Shoh degan asar yaratib taqdim qilinadi va Hindistonda 5ta yirik shaharlarida Ulug'bek madrasasi maketlari shunga o'xshash observatoriyalar quriladi. Men aynan Hindistonga o'sha ilmiy tadqiqotlar bo'yicha tashrif buyurganimda aynan Jaipur shahridagi o'sha observatoriya, qadimiy observatoriyaga tashrif buyurganman. O'xshash jihatlari bormi? O'sha yerda Mirzo Ulug'bek to'g'risida ham va Boburiylar saltanati to'g'risida ham menga o'zlari gapirib berishgan va adabiyotlarda ham ko'rsatib berishgan. Qiziqarli ma'lumotlar, samimiy suhbat uchun sizga rahmat. Ilmiy ishlaringizda omadlar tilab qolamiz.